5-yil bugun 1 dekabr sanasida do'stlar, mana gilos ko'chatlarimizni zakazlarga ko'chiryapmiz. Tomiri katta bo'lib ketganda ko'chat baquvvatligidan. Mana gilos holatiga baho beringlar do'stlar. Mana sifatini qaranglar, buni yo'g'onligini mana. Bosh barmog'imdan mana yo'g'on turibdi. Bo'ylari 1,5 metr atrofida bo'ladi. Mana kimga shunaqa ishonchli, sifatli gilos ko'chatlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bundan tashqari 30 xildan oshiq nima so'rasalar hammasi bor. Bitta bag'ini olib ko'rsatib qo'yasiz. Nok, olma, shaftoli, bexi nima bo'lsa hammasidan bor do'stlar. Mana holati. Bundan hozir 200 dona Toshkentga zakaz qilishgan, bugun 1 dekabr sanasida chiqarib yuboryapmiz. Ko'chatlarimiz holatiga like bosib, ko'chat oqtarib yurgan tanishlarga shu videoni jo'natib qo'yamiz.